Bilasizlarmi, dunyo shunaqa tor ekan. Man onamni больница ga olib keluvdimda, narigi palatadalar, lekin yonimda kim? Kim? Mana buni asalim qaranglar, jonim. Assalomu. Asalim, shakarim, Dilnozani qaranglar. Voy, yotibdi, химия olyapti. Ну ничего, xudo xohlasa, mani yo'limni beradi, albatta tuzalib ketadi, bu narsaga ishonaman. Sahnada sakrab o'ynab, xorazmcha raqslarni sindirib beradi. Так что duo qilinglar, hammamizni duo qilinglar, hech qachon hech kim kasal bo'lmasin. Dilnoza jonim. Sizni ko'rganda shunaqa xursandman. Man bilmabman, medsestramiz aytibdida, "Ra'no mana bu yerda" desa, "Chaqiring" deb. Shunaqa xursand bo'ldim buni. Ne, unaqa holatda emas, lekin o'zini ko'rib xursand bo'ldim. Albatta tuzalib ketasan. Albatta duo qilinglar. Sog' bo'linglar.